Səcdə surəsi Məkkədə nazil bolğan. Cəmi 30 ayət. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Alif, Lam, Mim. Bu kitap, yani Kur'an'ın alemlerinin perverdigarı tərəfindən nazil qılınğanlıqda hiç şək yoxdur. Müşrikler Muhammed onu özü toqidi deydi. Hergiz undaq emas. Belki o senden ilgiri hech qandaq bir payg'ambar kelmagan bir qavmni hidoyat topsin deb ularni ogohlantirishing uchun Parvardigoring tarafidan kelgan haqiqatdir. Allah osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdi. Ondan arsh ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday ega yo'q, shafaat qilg'uchimi yo'q. Buni fikr qilib iymon etmamsizlar. Allah osmondan zamingacha bo'lgan mahluqotining ishlarini idora qilib turadi. Ondan u ishlar uzunligi sizlar sanayotgan 1000 yilda keldigan bir kunda Allohning dargohiga o'rlaydi. O Allah yoshurunni va oshkorni bilguchidir, g'olibdir. Bandalariga nihoyatda mehribondir. O hamma narsani chiroyli, ya'ni hikmatiga muvofiq joyida yaratdi. Dastlabda insonni, ya'ni insonlarning otasi Odam alayhissalomni loydan yaratdi. Ondan uning naslini arzimas suvning javhiri, ya'ni ma'nidan yaratdi. Ondan uni ravrus yaratib, uningga o'ziga mansub ruhni kirgizdi, ya'ni jonni kirgizdi. Yani sizler üçün quloqlarni, ko'zlarni va yuraklarni yaratdi. Sizler az shukr qilsizlar. Ular yer ostida yo'qolgandan keyin, ya'ni go'rda to'pig'i aylanib ketgandan keyin rastli qayta yaratilamdiq deydi. Balki ular Parvardigorga muloqot bo'lishni inkor qilg'uvchilardir. Aytqinki, sizlarning jininglarni ilishqa muvakkal qilingan farishta sizlarning jininglarni oladi. Ondan Parvardigoringlarning dargohiga qaytirilisizlar. Agar sen gunohkorlarning Parvardigorining dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rdigan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytdi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytirgin. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Agar biz xohlasak, har bir kishiga albatta hidoyat beratdik. Lekin mening gunohkorlarni azob qilishdan iborat hukmim bekitilib bo'ldi. Men cho'qim jinlar va insonlar, ya'ni ularning gunohkorlari hammasi bilan jahannamni to'ldiraman. Ahli dozaqqa aytiladi. Mushu kundagi uchrashishinglarni unutib qolganliginglar uchun bu xo'rlig'uchi azobni tetinglar. Bizmi haqiqatan sizlarni unutdik, qilmishinglar tufaylidan mangulik azobni tetinglar. Bizning oyatlarimizga haqiqatan shundoq kishilar iymon etdiki, ularga shu oyatlar bilan vaz nasihat qilinsa, Allohning oyatlarini ulug'lash yuzasidan Allohga sajda qilgan holda yiqiladi. Parvardigoriga tasbih aytidi, hamda aytidi. Ular Parvardigorining toat ibodatidan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Ularning yonlari o'rin ko'rpidan jiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorining azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Ularning qilgan amallariga mukofot yuzasidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qildigan katta ne'matni hech kim bilmaydi. Mo'min odam pasiq odamga o'xshamdi. Ular oxiratlik savobda barobar emas. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga kelsak, ularning qarorgohi jannat bo'ladi. Ularning qilgan amallarini mukofotlash yuzasidan ular uchun tayyorlangan joydir. Allah'ның itaatidan chiqqanlarga kelsak, ularning joyi do'zax bo'ladi. Har qachon ular do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Ularga sizlar inkor qilgan do'zaxning azobini tetinglar deyiladi. Ularning tövbe qilishi uchun biz ularga cho'qim eng cho'ng azobdan, ya'ni oxirat azobidan ilgari eng yaqinqi azob, ya'ni dunyo azobini tetitimiz.
Parvardigorning oyatlari bilan vaz nasihat qilingan, andin uningdan yuz o'rgan odamdinmi zolim odam bormi? Biz gunohkorlarni cho'qim jazolaymiz. Shak shubhisizki biz Musaga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. Ey Muhammad, sen Musaga muloqot bo'lishdan shaklanmagin. Biz Tavratni Isroil avlodiga yetakchi qildik. Ular kulpatlarga sabr qilgan, bizning oyatlarimizga jazman ishongan chaqda ulardan bir qism kishilarni bizning amrimiz bilan to'g'ri yo'l ko'rsatadigan peshvolar qildik. Sening Parvardigoring qiyomat kuni ularning orasida ular ixtilof qilishgan diniy ishlar ustida albatta hukm chiqardi. Ulardan ilgari o'tgan qanchilgan ummatlarni halok qilganligimizni ular bilmamdi. Ular, ya'ni Makkaliklar, ular, ya'ni halok bo'lganlarning yurtidan o'tib turdi. Buningda bizning qudratimizning kattaligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ular anglamamdi. Ular ko'rmamdiki, biz giyohsiz zaminga yomg'ir suyini surib elib boramiz. Uning bilan ularning hayvonotlarini va o'zlari yeydigan ziroatlarni undirib chiqaramiz. Ular buni ko'rmamdi. Ular, ya'ni Makka kuffarlari masxara qilish yuzasidan biz bilan sizlarning oranglarda chiqariladigan bu hukm qachon amalga oshidi? Agar sizlar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, aytib beringlar, deydi. Aytqinki, hukm chiqariladigan kunda kafirlarning aytgan iymonining foydasi bo'lmaydi. Ularga muhlatmi berilmaydi. Sen ulardan yuz o'rgin, ya'ni so'zlariga parvo qilib ketmagin. Sen Allohning ularga tushadigan azobini kutgin. Ularmi haqiqatan sizlarga tushadigan narsalarni kutguchilardir.